O'quv markazimiz haqida nafaqat o'quvchilarning fikri, balkim ularning ota-onalari fikrlari qanday? Uni hozir bilib olamiz. Men Sattarova Sapuraman. Shu Data o'quv markazida meni farzandim Islombek Kamoljanov ta'lim oldi. Yozgi ta'til paytida uni vaqtini mazmunli o'tkazish uchun shu Data o'quv markazidagi veb dasturlashni kids guruhiga o'g'limni berdim. Unga ustozi Dilshod Abdullayev veb dasturlash bo'yicha saboq berdi. Dastlab u veb dasturlash bo'yicha hech qanday ma'lumotga ega emas edi va shu 3 oy mobaynida veb dasturlash, Java tili, HTML, CSS bo'yicha bir qancha bilimga ega bo'ldi. Hozirgi kunda u bemalol shu dasturlash sohasida veb-saytlarni, o'ziga xos bo'lgan proyektlarni yaratib biladi. Men shu farzandimni shu Data o'quv markaziga berganimdan juda mamnunman, chunki ular meni ko'nglimdagi darajadagi bilimni berib bildilar farzandimga. Nafaqat shu veb dasturlash bo'yicha, balki shu treninglarda qatnashib, o'zini hayotga bo'lgan qarashlarini, hayotiy falsafiy fikrlashlarini ham o'zgartirdi. Men barcha ota-onalarga shu maslahat bergan bo'lardim. Farzandini vaqtini mazmunli shu ilm olish uchun qaratsa yaxshi bo'lardi, chunki eng yaxshi sarmoya bu farzandingizga yo'naltirgan sarmoya hisoblanadi va albatta kelajakda yana shu o'g'limni keyingi kurslarda o'qitish niyatim bor. Balamda shu kompyuter sohasida o'z avvaldan qiziqishi bor edi. Bemalol hozirgi kunda shu tez ishlash olish ko'nikmasini ega, tezligi oshdi kompyuterda ishlash bo'yicha, savodxonlik ham oshdi. Undan tashqari shu mustaqil shug'ullanib biladigan darajada bemalol shu veb dizayn sohasida ishlash ko'nikmasini ega bo'ldi. To'g'risi boshida ikkilangandim, shu 3 oyni hattoki savol ham berganman Dilshoda, shu 3 oydan keyin shu yaratib bilami veb dastur, veb saytlarni deb savol berganimda ha, yaratib biladi deb javob bergan edi va hozirgi kunda shu men kutgan natijani berdi. Shu bemalol hozirgi kunda shu Visual Coder'da nafaqat HTML, CSS yoki Java, даже Python yoki boshqa dasturlardan уже bemalol ishlash ko'nikmasi bor unda. Kod yozib biladi asosiysi. Undan tashqari algoritmik tillarni ham biladi. O'rganib boshladi qiziqishi badan. Shartli operatorlar, masalan, tarmoqlanuvchi. Endi men o'zim ham o'qituvchiman, shuning uchun informatikachiman, bilaman. Uyda netib turadan, mendan ham so'rab turadi, shu qo'shimcha algoritmik yo'nalishi bo'yicha ham dim qiziqishi yaxshi. O'zgarish juda katta.